Hammaga hello do'stlar, man sizlar bilan Robert Playerman. Bugungi videoda man sizlar bilan Roblox o'yinida Squid Game o'yinini o'ynaymiz. Roblox o'yiniga kirib, Squid Game X deb yozsangiz chiqib keladi. Mana bu очки liman man. Qaranglar do'stlar, 389-raqam ekan. Birinchi o'yin Ko'kolokochi, ya'ni yashil chiroq, qizil chiroq. Ingliz tilida red light, green light. Hozir biza mana qaytadan yaraldik hammamiz. Mana. Kirguncha pauza qilib turaman, vaqtni ketkazmasdan demoqchi edim. Nimadirlar gapiryapti do'stlar. Mana gapirib bo'ldi. Mana bunaqa deyapti. Manimcha, bunaqa ko'rish mumkin emas deyapti. Yoki unaqa ko'rsanglar, qizil chiroq, yashil chiroq, unaqa kesish pechenyelarni. Mana bu qanaqa o'yin ekan endi? Nimadir o'yin ekan u ham. Anavi oynalar ustidan sakrash, keyin kalmar o'yini. Ketdi, ketdi, ketdi do'stlar, давай. Rasmga tushib olamizda, keyin kiramiz o'yinga. Men rasmga tushdim. Ketdim endi o'yinga. Do'stlar, 456 tadan ham ko'p odam o'ynayapti shu yerda. Chunki bu yerda ba'zi o'yinchilar kalmar. Mana kirdik. Ana u yurishibdi. Mana men 390. Voy, ketdik, ketdik. To'xtaymiz. Hech kim o'lmadi do'stlar. Yo'q, o'ldi. Manimcha. To'xtaymiz. O, do'stlar. Ana bittasi yugurib ketyapti. Coca-Cola, Cochi, PS, bitta red light. Coca-Cola, Cochi, PS, bitta. Do'stlar, 1 minutdan kam vaqt qoldi. Yetib borish kerak. To'xtaymiz. Do'stlar, vaqt yomon kam qoldi. 456 kim ekan a do'stlar? 456 kimligiga qiziqyapman. Mana bu sakrab ketyapti. Modlimi deyman manimcha. Coca-Cola, Cochi. Do'stlar, yutdik. Yutdik, yaxshi. Hattoki 100 dollar uchun kurashdik, do'stlar. Yarmigacha aytdik. Coca-Cola, red light tort. Man basharasini qarayli do'stlar. Yomon xunuk. Qani qancha pul yig'ibdi? 24 ta odam qolibdi do'stlar. Hattoki 24 ta. Man qaniman? Mana ekanman. Man nolikni tanlayman do'stlar. Menga nolik kerak. Nolik. Mana. Man nolikman. Ketdik. Amir. Ana endi bu o'yin bilasizlar, kamili rangli yo'li bor, ana o'sha joyni o'yini. Ya'ni o'shanaqa o'yin. Bu o'yinni bilsanglar agar, manimcha bu da yo'q, asalari uyasi ekan. Voy do'stlar. Menga zonti tushmasa bo'ldi do'stlar. Ya'ni soyabon. Do'stlar, qani men yo'q. Eng oxiriga borsammikin a? Mayli, saliga qo'shila qoling. Ish qilib soyabon bo'lmasin-da do'stlar. Hech bo'lmasa dumaloq bo'lsin yoki yulduzcha bo'lsin. Yo'q do'stlar, yulduzcha dedim. Voy, to'rtburchak. Voy, uchburchakni tanlashim kerak edi. Qani? I sinib ketma, sinib ketma. Iltimos, sinib ketma. Birinchisiga tursam bo'lar ekan do'stlar. Birinchisi uchburchak edi. Do'stlar, sal qiyin ekan bu. Voy. Voy. Shuncha odam o'lib ketyaptimi? Voy, do'stlar. Ozgina qoldi. Voy voy. Yaxshi. Qani? Yo'q. Yo'q do'stlar. Hozir o'laman. Yo'q do'stlar. Do'stlar, kechirasizlar. Men qanaqa o'lganimni o'zim ham bilmay qoldim do'stlar. O'zi o'lmadim. Singani ham yo'q. Qanaqasi o'lib qoldim men? Tez teleport qil. Pauza qilib turaman do'stlar. Do'stlar, endi 427-raqamli ekanman. Mana 427-raqam. Tura qalay. Ana endi yana qizil chiroq, yashil chiroq qaytsa kerak. Qani tezroq bo'lay. Ana bo'ldi, vaqt tugadi. Teleport qiladi hozir bizani do'stlar. Yoki yana teleport qiladi bundan keyingisida. Do'stlar, pauza. Do'stlar, mana mag'lub bo'ldim. Birinchi o'yindan o'tib oldim. Ye. Yashilga boraman men. Endi ikkinchi o'yin mana bunaqa kamalak rangli o'yin. Mana shunda qatnashamiz endi biz. Bizga qo'shilish, kimdir bizga qo'shilsin. Yaxshi. Men bir. Yaxshi, men birda turibman. Do'stlar, hozir biz mana shu o'yinni o'ynaymiz. Men hozir eng oson o'yin. Davay, boshlandi do'stlar. Ketdi. Do'stlar, kim kalmar o'yinini ko'rgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysin. Bo'ldi, короче, men o'tdim. Davay. Ikkinchisi g'ish qulatish. Bizning tilda g'ish qulatish. Qatga otosdan ko'tib o'q. Yo'q, ozgina qoldi, desam. 1 metr qoldi. Yo'q, qatga otosdan. Yaxshi, ketdik. Bizda vaqt ko'p. Ko'p bizda ko'p. Davay, yeta olishimiz mumkin. Saniki ham oson o'yin. Shunchaki ko'rsatganini bosasan, bo'ldi. Voy! Nima tursam bo'lar ekan 3ga do'stlar. Bo'l tez. Do'stlar, mana ko'rasizlar, 427-raqamli o'yinchiman. Yonidagi 310, undan keyingisi 203. Mana buni tushunmadim. Mana bu 388. Yaxshi, ketdik. Bizda 3 minut vaqt bor. 4-o'yin. Bo'richa. Bu o'yin ham yaxshi o'yin. Men bu o'yinni o'rganmaganman. Shunchaki oson ekan. Men kalmar o'yinida, ya'ni mana shu Robloxdagisida hamma o'yinlarni bilmaganman. Mana shu kamalak rangli yo'ldagisida. Yaxshi. Yo'q. Ot. Ot davay. Yaxshi, ketdik. Ketdik. Eng oxirgisi. Bunisi ham oson. Davay, o't. 1. Voy, ang'o. Qanaqasiga o'tolmasliging mumkin? Ikkita ham qila olmassan-ku. 2 3 4 5. Voy, oxirgisi qolgandi-ya. 2 3. Voy. Mayli, vaqt ko'p bizda. Uddallashi mumkin. Do'stlar, iltimos kanalga obuna bo'lib qo'ying va like bosib qo'ying. Keyin juda ham zo'r video chiqaramiz. Qani bo'lib biling, nechta qilding? Voy. We will lose. Do'stlar, tarjimasini yozib olinglar, mana shu yozib yuboringlar kommentariyaga mana shu so'zni. Fightchi siz bo'lsangchi. Ikki, uch, voy. Mana bular уже bo'pti, sakrab yurishibdi. Yaxshi. Yaxshi. Voy, yaxshi qaramay tura qolaman. Ta-ta-tay, ta-ta-tay. Yaxshi, ketdik. Bizni yutdik do'stlar. Do'stlar, bizni yutdik. Yo, parkurlar bor ekan, do'stlar, mana bu yerda. Har doimgidek. Cho'chqa kalla, yaxshimisan? Xmisan sen? Demak, 456 ni muxlisisan. Men ham. Har holda Thanosni muxlisi emasman. Voy. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Men mana shu kalmar o'yinini 3-qismini keyinroq olaman. Sizlar bilan Robert Player bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.